Yo, hakamni terishlariga chiroyli qilib ovqat tayyorlab qo'yayin, ishdan charchab keladilar. Lekin biroz boshim aylanyapti nimagadir. Xotin, uydamisan? Hoy xotin, qani? Yut, xotin. Nima bo'ldi senga? Hoy, tur, xotin, nima bo'ldi senga? Tur deyapman. Nima turmayapsan? Hoy, to'xta. O'zim seni ko'tarib turg'azaman. Tur, nima bo'ldi senga? Obbo, men ketdim. Sen yaxshisi balinsaga olib boraman. 103 raqami nechi edi? Qachon chiqadi endi bu? Hoy, yaxshimisiz, shifokor? Qarorchi buni tezroq balinsaga olib borish kerak. Ort. Faqat eshikni ham yopib bor, men haydab ketaman-da mashinani. Bo'ldi, yopib boraman. Faqat ehtiyot qilib boring. O'zing ham minib ol, ushlab ketsan. Obbo, o'ziga kelmayapti. Shifokor xonasidami? Ha, xonasida tezroq olib bor. Xo'p. Yaxshi bo'ldi, yaxshi tez haydab ketman-ey. Xo'p, assalomu alaykum janob shifokor, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, rahmat, o'zing qalaysan? Normal, xotinimga nimadir bo'ldi, iltimos ko'rib bering. Bo'pti, chiqib tur, hozir men buni tekshiraman. Xo'p, faqat iltimos tuzalib ketsin. Endi u meni qo'limda emas, bo'pti, harakat qilaman. Nima bo'ldi ekan endi bunga? Obbo, tezroq xotinim tuzalib ketsin-da. Nima bo'ldi xotiningga, Jo'xa? Haligi nima edi, bu nima qilyapti bu yerda? Men o'rganyapman. Tushib o'rganda, farosatingga oyog'im. Bo'pti, rahmat, yaxshi ham tushirib qo'yding. Oho, bu yerda zo'r kitoblar bor ekan. O'qib chiqaymikan a? Shu chakagini o'chirib qo'ya olmaysanmi shuni? O'chmayapti-da, nima qilay? Mayli, obbo, nima qilaman endi? Tezroq tuzalib ketsin-da, obunachilar tushunmadim. Nimaga bunaqa bo'ldi? Qanaqa kasal bo'ldi ekan, hayronman. Mayli, kutib turayin, chiqani, bir gap bo'lar. Jo'xa deyapman men senga. Kechirasiz, uxlab qolay debman. Qarorchi, bir ikkita dorilar kerak, janob doktor aytdi. Borib shahardanmi, qayerdadir aptekadan olib kelar ekansan. Qishlog'imizda apteka yo'qmi? Menimcha yo'q, yana ham bilmadim, kimdandir so'rab ko'r. Xotinim qanaqa kasal bo'pti? Bilmayman, dorilar tezroq olib kel. Dorilar spiskasi aytgancha Telegramiga tashab qo'ydi, menimcha adashmasam, chunki hamma telegramiga tashlaydi shifokor. Tushunarli. Yaqin atrofda apteka bo'ling, bilmaysanmi? Yo'q, bilmayman. Mayli, tashabdi haqiqatdan ham spiskani. Bo'pti, tezroq topib kelgan xotining kerak bo'lsa. Kerak-da, bo'pti, hozir topib kelaman. Qayerdan topaman? Bizda qishlog'imizda apteka yo'q-ku. Xo'p, izlab ko'rayin, janomerdan so'rayin. Janomer hamma narsani biladi-ku, apteka qayerda borligini ham bilsa kerak. Lekin tezroq davolansa yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum janomer. Va alaykum assalom. Nima vahima qilib yuribsan? Uyingda 103 yurganmidi? Shunaqa. Xullas, xotinim kasal bo'lib qoldi. Nima kasal bo'ldi? Bilmayman, mana shu dorilar kerak ekan. Qayerda apteka bor, bilmaysizmi? Yo'q, qishlog'imizda apteka yo'q. Aniqmi? Ha, aniq apteka yo'q. Obbo, mayli. Unda qayerdandir dorilarni topishim kerak. Shaharga bor, shaharga. Shaharga yuramanmi? Shahar juda ham uzoq-ku. Hop, mana bu yerdan pochta bo'limidan so'ray, balki brat olib kelib berar. Assalomu alaykum brat. Va alaykum, Jo'xa. Xullas, mana bu dorilar kerak bo'lyapti. Siz dori sotmaysizmi, mabodo? Yo'q, men dori sotmayman, yetkazib ham bermayman. Nima uchun? Mumkin emas bizga, tushundingmi? Faqat shahardan olib kelasan, aptekadan. Tushunarli. Nahotki qishlog'imizda apteka ham yo'q-a? Yo'q-da, kanishna, shaharda bor apteka faqat. Tushunarli. Mayli janob, kattakon rahmat. Arzimaydi, bo'pti, kelib tur. Kelaman, mayli xalroq, lekin apteka topishim kerak, obbo. Mayli, shaharga borish kerak bo'lsa, shaharga boraman-da. Lekin taksi yo'q-ku shaharga borishga, piyoda borib kelmasam kerak. Obbo, birorta ham mashina yo'q. Qanaqadir mashina kelyapti. Taksimi? Yo'q. To'xtang, brat, to'xtavoring iltimos. Nima yo'lga chiqib olding? Qoch yo'ldan. Iltimos meni shaharga tashab qo'ying. Bo'pti, o'tirib ol tezroq. Mayli, rahmat, borzga shukr. Mayli, nima gap? Nimaga bormoqsan shaharga? Endi nima desam ekan, dori kerak bo'lyapti, aptekaga boryapman. Men o'ylabman shaharlu bo'lmoqchimisan deb. Yo'q, qishloqdan qo'ymasin, qishloqda yashayveraman tinchgina. Uka, mana kelib qoldik shaharga, dorixonaga haydaveraymi? Shu yerga haydang. Hozir 2 sekund kutib tursangiz, men kirib dori olib chiqaman, bo'ptimi? Tezlash, uyda ishim bor. Mayli, xo'p. Tak. Assalomu alaykum, brat, mana shu dorilarni berib yuboring. Bo'ldi, mana puli. Rahmat kattakon. Xo'p, brat, ketyapman, uje qaytamiz. Mana keldim. Haydang yana endi onasini hamsin. Hozir zavod qilib olay, o'chib qoldi mashina, bo'ldi. Let's go unda, kamaring taqib ol. Men kamarim doim taqilgan, ishto'm tushib ketadi-ku. Uni aytmadim, mashinanikini aytdim.
Yetib keldik qishloqqa. O'zi nima bo'lgan xotiningga? Bilmayman, shu dorilar olib kel dedi janob mer. Tushunarli. Tushunda mashinadan. Bo'ldi, mana rahmat brat, qancha pul beray? Puling kerak emas, xotining kasal bo'lsa bir duo qilib qo'ysin. Kasal bo'lsa siz duo qilib qo'yasiz-ku brat. Jetel nima gap? Xotiniga nima bo'ldi? Ozgincha kasal bo'lib qoldi. Mayli brat, tuzalib ketsa duo qilib qo'yadi. Brat, tushunmam, qayoqqadir ketyapti. Hozir bir sekund dorini kirgizib beraman keyinroq. Lekin bu tomonda yo'l yo'q-ku, qayoqqa haydab ketdimi yo'da poluz bordi, vatda. Poluz ustida haydab bordi. Bratga вообще-то farqi yo'q ekan. Mana yoqdan ham haydab bordi. Menimcha bu Dreamga o'xshadi. Dreamman deb endi liboy poluz ustida haydab ketish kerak emasdi, lekin mana jetelda oldidan o'tib ketdi, urib ketmayin deb. Mayli. Karosh tezroq mana bu dorilarni kiritib berayin shifokorga, tezroq tuzatsin. Olib keldim dorilarni. Nima edi? Shifokorning oldida hech kim yo'qmi? Yo'q, kiraver bemalol. Bo'pti. Sen nima qilib o'tiribsan? Qochib tur. Janob shifokor, dorilarni olib keldim. Bo'ldi, o'sha dorilarni olib eskisini joyiga qo'yib qo'y. Mana bu yergami? O'sha joyga. Yangisini qo'yib qo'yib, eskisini chiqazib hamshiraga ber. Mayli. Sen nima qilib o'tiribsan? Men xotining chiqqandan keyingi navbatda turibman. Keyin kiraman xotiningni joyiga, tushundingmi? Tushunarli. Mana janob eski dorilar ekan, janob shifokor aytdi. Mayli, kutib tur, xotining hozir yaxshi bo'lib qolsa kerak edi, bilmadim. Yaxshi niyat qilib turaylik, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri aytganingiz kelsin, brat. Aytganingiz kelsa bor-ku, vashcha aytganingiz kelgan bo'ladi. Rahmat, lekin mana shunaqa yaxshi gap aytib turganingiz o'zi meni ancha quvontiryapti. Yaxshi. Kutib tur, bor mana skameykaga o'tirib tur, o'zingni charchatma. Mayli. Alo, eshitaman. Jo'ha, qayerdasan? Balinsadaman. Nima bo'ldi, xotining yaxshi bo'lib qoldimi? Dori topdingmi? Shahardan borib dori olib keldim. Nima aytmading, shaharga borganingda bir ikkita narsa olib keldirardim. Endi doriga bordim-ku, aylanishga borganmi, janob mer? Bo'pti, bo'lmasa xotining tezroq yaxshi bo'lib ketsin. Aytganingiz kelsin, bo'pti. Tak, akalar tezroq yaxshi bo'lib ketsa xotinim zo'r bo'lardi. Nahotki qanaqa kasal bo'ldi ekan, o'sha kecham tushaman deb turibdi. Obbo, mayli kutib turayinchi. Nima bo'ldi? Sen nima kasal bo'lgansan o'zi? Meni, qarochi, qornim og'riyapti. Tushunarli, atrovlini bo'lganmisan? Shunaqa. Bo'pti, mayli. Kutib turaychi, qani, mayli, bir gap bo'lar. Jo'xa, menga qarab bor, hoy Jo'xa. Uxlab qolay debman. Nima gap? Xullas, xotining o'ziga keldi, hozir chiqadi. Nima bo'pti xotinimga? Nima desam ekan, hozir. Xullas, suyunchi ber, sen ota bo'lar ekansan. Seriozna? Seriozna. Xotin shu gap rostmi? Rostini ota bo'lar ekanman. Rahmat. Siz vashchi zo'r hamshira ekansiz. Keling, sizni bitta bag'rimga bosib qo'yasiz, zo'r. Bor akamsiz, bor aka. Shart emasdi-ku, mayli, rahmat. Arzimaydi, bo'pti. Yaxshi bo'lib ketinglar. Ketdik, xotin uyga boraylik, uyda gaplashib olamiz sen bilan. Rahmat, hamshira brat, sog' bo'ling. Mayli, sizlar ham sog' bo'linglar. Bolali bo'layapsanmi? Shunaqaroq. Tabriklayman. Xotin, sen nima menga aytmading, O'zim ham bilganim yo'q. Uyda ovqat tayyorlamoqchi bo'lib turgandim siz uchun. Keyin birdaniga boshim aylanib yiqilib tushdim. Keyin nima bo'lganini bilmayman. Qoch, yaramas jetel, xotinimni uzoqqa tur. Tushunarli xotin. Bo'l, to'xtab tur, men janob merga aytayim bu yangilikda. Janob mer, suyunchi bering, ota bo'ladigan bo'ldim. Seriozda, tabriklayman. Rahmat. Yur endi ket, xotin, senga do'konda nimadir narsalar olib beraymi, nimadir yeng kelyaptimi? Yo'q, aka, hech narsa kerak emas. Biron nima kerak bo'lsa aytgin-da, tortinmasdan. Qarochi, sen uyga borib turaverasanmi yo birga boramiz? To'xtab tur. Hozir 1 minut mana shu bratga bitta aytib qo'y. Brat, tabriklang, ota bo'ladigan bo'layapman. Zo'r-ku, qizmi o'g'ilmi? Hali noaniq. Senga aytishmadimmi qizmi o'g'illigini? Yo'q, hali aniq bo'lmaydi-ku. To'g'ri aytyapsan, hali hech qanaqa bilib bo'lmaydi. Mayli, yur, qochib tur, o'zim eshikni ochib beraman. Qochib tursang ochib beraman. Hali sen ochib berasanmi? O'zim hamma ishlaringizni qilaveraman, baribir ham. Yo'q, unaqa ishlarni qilib tashlashing shart emas. Xotin, sen zo'rsan, bori senga вообще-то gap yo'q. Keyin peshonangni bitta o'pib qo'y ekan. Bo'ldi. Endi sen mana shu yerda o'tirgin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, aka. Qarochi, nima demoqchi edim? Bo'pti, sen yotib dam olgin. Sen baribir dam olishing kerak, to'g'rimi? Men esa ketdim ko'chaga. Akalar, qarochi, cho'tka yangilik bo'ldi. Ko'ryapsizlarmi, akalar? Men ota bo'laman. Men ota bo'laman, nahotki. Yo'q, bobo bo'lmasam kerak, ota bo'laman degan ishni. Yo, rostami? Ota bo'lasanmi? Qiz bu bachchami? Jinnimisan? Hali noaniq-ku. Aniq bo'lsa aytib bor. Bo'pti. Keyin bachcha bo'lmaydi, o'g'il bola bo'ladi. Endi men qishloqman, bilasan. Rostdan ham qishloq-ku. Akalar, yana kimga aytma, hammangga aytib chiqish kerak bu yangilikni, chunki hamma bilsa
takoy bayram bo'ladi 1-2 kunda. O'shanga xo'p, kompyuterchi bratga aytdi, juda qiziqib yurardi. Brat, assalomu alaykum. Va alaykum, Kejoqa, kompyuter o'ynaysanmi? Yo'q, qayerdan? Men ota bo'layapman. Seriozna, va zo'rku, endi ota bola kompyuter o'ynaysizlarmi? Shunaqaroq bo'pti, brat. Mayli, omad. Rahmat. Yana do'konchiga aytishim kerak. Do'kon. Assalomu alaykum, brat. Va alaykum assalom, Kejoqa. Короче, suyunch bering, men ota bo'layapman. Seryoznami? Ha, seriozmi? Tabriklayman, bitta qo'y mendan. Rahmat, brat. Nima gap? Ota bo'lyapsanmi? Ha, Tabriklayman, omad. rahmat, hamma omad deydi. Omad nima kerak? Ota bo'layapman axir.